Өз елтек саноаты үшмасы хұзурыда электротехника, кабель саноаты ва майши техника мақсулатларының дүния мұқиясыды тан олинген регламент хамда халқыро талабларыге муафықлиги, хасызлик көрсаткичлары, энергия самарадорлигини бахолаш бойынша заманавий сыноу лабораториялары мажмуи барпо этилмоқда. Навбатдаги лавхамызда мазкур лабораторияның имкониятлари хусусида сөз борады. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdagi eksport bo'lmoq mahsulot ishlab chiqarayotgan yoki shu yo'nalishda ishlayotgan har qanday korxonaga mahsulot sifati va uning xavfsizlik darajalarini o'rganib boruvchi laboratoriya zarur. Chunki aynan shu tizim ishlab chiqarilayotgan tovarlarning texnik reglamentlari xalqaro standartlarga mosligini ta'minlashga xizmat qiladi. Lekin hozirda hamma jamoalar, ham ayniqsa tadbirkorlik subyektlari bunday sharoitlarga ega emas. Shu sababli ham uyushma umumiy maydoni 1000 kvadrat metrni tashkil etadigan sinov laboratoriyalari majmuini barpo etmoqda. Hozirgi kunda elektrotexnika mahsulotlarining energiya samaradorligi va xavfsizlik ko'rsatkichlarini sinovdan o'tkazadigan sinov laboratoriyalarini tashkil qilish bo'yicha hozir loyiha qoldi hujjatlari tayyorlanib borilmoqda va shu bilan birga iltiq sanoat uyushmasi qoshida ham kabelsiz mahsulotlarini sinovdan o'tkazishga yo'naltirilgan, mo'ljallangan sinov laboratoriyasi uchun zarur bo'lgan sinov uskunalarini olib keldik va ushbu sinov uskunalarini hozirda montaj qilish jarayonlari ketmoqda. Hozirgi vaqtda turgan sinov maydonchamizdan tashqari binoning qolgan qismiga maishiy texnika mahsulotlarini energiya samaradorlik va xavfsizlik ko'rsatkichlariga sinovdan o'tkazishga mo'ljallangan sinov laboratoriyalari joylashtirilishi rejalashtirilgan. Ta'kidlash joizki, hozirda sohada ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar xalqaro standartlarga mosligini tasdiqlovchi 50 dan ortiq xalqaro standartlarga ega va ular ana shu xulosalar asosida xorijga eksport qilinmoqda. Soha esa jadal rivojlanishda davom etyapti. Ana shu jarayonlarda ishlab chiqaruvchilarimizga yaqin fursatlar ichida to'la foydalanishga topshirilishi rejalashtirilayotgan laboratoriyalar majmuining xizmatlari asqotadi albatta.